Xizmat doirasidan tashqaridamiz va maktab o'quvchilari taniqli ijodkorga qarshi bellashadi. Bizning bu yilgi mehmonimiz aktrisa Qoraqalpog'iston yulduzi Aysanem Yusupova. Xo'shamen. Sizga qarshi Dilnura va Bilol bellashadi. Aysanem, maktabni necha bahoga o'qiyansiz? 5. Rostdan? 5 ga, ha. Aniqmi? Aniq. Bugün uyalıp kalmıyorsunuz mu? Bilmadım. Maktab bitirgeniz ne kadar oldu? Oho! İnsut bitirgenim ki uzun 6 yıl oldu mu? Aha, 6 yıl. Yani maktab bitirgeniz ne kadar oldu? Bo'ladi? Kolej okudum 3 yıl. Kolej 6 yılda 9 yıl? 10 yıl çabuk kaldı. 10 yıl. Aha! Şu arkali yaşınızı bilme alışları mümkün çünkü. Tushunarli, lekin ishonamanki bugun maktab o'quvchilari sizga demak qaysir ma'noda imkon berishadi va yoki yo'q. Bular nechinchi sinfda o'qishadi? Bular 3-sinf. Sizni o'sha maktabdagi o'sha aql doirangizni hisobga oldik. 3-sinfgacha a'lo bahoga o'qiganingizni tushundik va shuning uchun sizga qarshi 3-sinf o'quvchilarini qo'ydik. Bo'ldi. O'sha maktab davrlarimni eslayman hozir. Tayyor bo'lsangiz, men savollarni o'qib eshitirishni boshlayman. Tayyormisiz? Ha. Tayyormisiz? Ha. Aysanem tayyor. Birinchi savol. To'g'ri javobni bilganlar qo'ng'iroqchani bosadi. Agar qo'ng'iroqchani bosib noto'g'ri javob bersangiz, raqibingizda imkon bo'ladi. Savol. Diqqat qiling. Quyosh qaysi mamlakatdan chiqadi? Quyosh qayerdan chiqdi? Quyosh qaysi mamlakat? Qaysi? Sharq. Aynan qaysi mamlakat? Sharq to'g'ri, lekin aynan qaysi mamlakat? Aha, qaysi mamlakatdan? U yerda sizga o'xshagan aktrisalar ko'p. Yo'g'e. Ko'rinish jihatdan demoqchiman. Sharqda nima bor? Qaysi? Biz uxlab yotgan bo'lamiz, ularda kun boshlanadi. U yerda Sakura daraxti juda yaxshi o'sadi. Sakura. Qaysi? Jim o'tiramiz. Sakura qaysi mamlakatda? Yaponiya. To'ppa to'g'ri. Gap bo'lishi mumkin emas. Super. Hisob 1-0 Aysanem hozircha oldinda. Keyingisi. Qitdan chiqdi. Shoh Saltan ertagi kimning asari? Shoh Saltan asari kimning ertagi? Shoh Saltan asari kimning ertagi? Voy. Shoh Saltan ertagi kimniki? Kimniki? Maktabda bu ertak bog'chida o'qilgan dadashmasam. Shoh Saltan ertagi kimning asari? Kimniki? Kim kim? Qaysi millatligini aytsam topasizmi? Aytib ko'ring qani. Rus millatiga mansub taniqli ijodkor. Taniqli ya? Aha. Buyuk shoir. Po'lat Mamatov. Sochlaringiz tekismi, jingalakmi? Ayt. U ijodkorniki jingalak edi. Pushkin. Pushkin. To'ppa to'g'ri. Keyingi savol. Qaysi yegulikni pishirganda qancha ko'p tuz solsa ham sho'r bo'lmaydi? Tuxum. Ikkilari ham bir paytda bir xil. Va to'ppa to'g'ri javob berdinglar. Hisob menimcha durang natija va 3-1 desam hech kim xafa bo'lmaydi. 3-1. Gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi savol. Kim o'tirgan holda yuradi? Shaxmat. Shaxmatchi. Shaxmatchi. To'ppa to'g'ri. 3-2 Aysanem hozircha oldinda. Keyingi savol. Antonim so'zlariga misol ayting. Antonim. Antonim bir-biriga qarama-qarshi bo'ladi. Ayt. Bu bir-biriga qarama-qarshi, issiq sovuq. Issiq sovuq, chiroyli xunuk, kuchli kuchsiz. To'ppa to'g'ri. 3-3 hisob. Maktab o'quvchilari Aysanem bilan deyarli tenglashib oldi. Gap yo'q. Keyingi savol.
Macit bismillah. Şunu işte. Ot sözünün üç xil ma'nosini ayting. Ot. Ot. Yonib turgan ot, yeydigan ot. O'simlik. Oo, gap bo'lishi mumkin emas. Hisob. Ofarin. Hisob 4-3. To'g'rimi? 3-3-ingizda hozir 4-3 bo'ldi. Qoyil. Qaysini ham oldinga chiqib oldi? Keyingi savolni o'qib eshittiraman. Kim tur tayyorla. Hammasini berib chiqyapti. Har so'zi bilan yoziladigan so'zlar qanday yoziladi? Birgami yoki ajratib? Har ajratib. To'ppa to'g'ri. 5-3 hisob oldinda Aysanem. 5-3 bu degani yana 2 ta savol beraman. Umumiy hisobda 10 ta savol bo'ladi. Yana 2 ta imkoniyatingiz bor, kuch bo'lsa durrang qilishga. Keyingi savol. Tayyorlansang qoldi. Chiqarib qo'y. Sinonim so'zlarga qarama-qarshi. Misol keltiring. Ikkalasi bir xil, ma'nosi bir xil, lekin yozilishi har xil. To'ppa to'g'ri javob. 5-4. Maktabda yaxshi o'qigan. Aysan ham 5-4. Oxirgi savol. Aha. Diqqat bilan tinglang. Qaysi qush tez yuguradi, ammo ucha olmaydi? Tuyaqush. To'ppa to'g'ri aytsam, 6-4 va bugungi musobaqada aktrisa Aysanem Yusupova to'ppa to'g'ri javob berib, 6-4 hisobida maktab o'quvchilarini yengdi. Qoyil sizga Aysanem. Rahmat. 5 baho. Rahmat. Nimaga qissali qatib bo'lib qoldi? Bugungi, demak, siz bilan musobaqaga kirishgan o'quvchilarga tilaklaringiz bo'lsa, uni ham eshitamiz. Hozir bularni ko'rib, o'zimni o'sha maktab davrlarim esimga tushdi. Bilasizmi, baribir eng beg'ubor odamlar-da ular. Kitobdan yaxshi do'st yo'q. Bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Qancha bilim olsanglar, ertaga sizlarning kelajagingiz uchun foydavor bo'ladi bu narsa. Va shuni aytamanki, hammaga yaxshi bilim, mehr, oqibat tilayman. Foydali maslahat va tilaklar uchun sizga katta rahmat. Bugun xizmat doirasidan tashqarida taniqli aktrisa, ajoyib ijodkor Aysanem bo'ldi va tashrif uchun tashakkurlarimizni izhor etamiz. Katta rahmat. Quruq qo'l bilan kuzatish niyatimiz yo'q, chunki ajoyib sovg'amiz ham bor. Flowers uz do'kondan mana shu go'zal gullar sizga chin yurakdan muborakbod etamiz. Dilnura, sizni albatta kelasi safar yana bir yulduz bilan bellashishga mana shu loyihaga taklif qilamiz. Ishonamanki, kelasi safar albatta g'olib bo'lasiz, 5 oylik. Lekin bular juda aqlli ekan, men anaqa bu o'tirdim, xotirlanib, ular mendan o'tib ketmasinlar. Qo'rqib o'tirdim. İlk bor. Hech qisi yo'q. Dilnura, kelishdiga, kelasi loyihada yana ishtirok etasiz. Kelishdikmi? Albatta. Gap bo'lishi mumkin emas. Aysan ham sizga tashrif uchun tashakkurlarimizni izhor etamiz. Katta rahmat. Sog' bo'linglar. Super. Teşekkür.